Qo'qonlik tarixchilarning asarlari Markaziy Osiyo xonliklarida eng boy tarixiy asarlar turkumini tashkil qiladi. Xonlik hududlarida Qo'qon xonligi tarixining turli davri va tarixiga atab 40 dan ortiq asarlar yozilgan. Ular sirasiga Niyoz Muhammad Xo'qandiyning Tarixi Shohruxiy, Mirza Olim ibn Mirza Rahim Toshkandiyning Ansab ul Salotin va Tavorix ul Qavoqin, Otabek Fozil o'g'lining Mufassal Tarixi Farg'ona, Akmal Sher Muhammad Xo'qandiyning Amirnoma, Fazli Farg'oniyning Umarnoma, Muhammad Hakimxon To'raning Muntahab at-Tavorix, Mullo Avaz Muhammadning Tarixi Jahonnoma-i kabi nodir asarlarni kiritish mumkin. Bu kabi noyob asarlar qo'lyozmasi mamlakatimizdagi kutubxonalardan tashqari Rossiya, Turkiya, Eron, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlar kitob fondlarida saqlanadi. Keyingi yillarda olimlarimiz tomonidan ushbu tarixiy asarlar ilmiy tadqiq etilib, xalqimizning o'zbek davlatchilik tarixini o'rganishi uchun muhim qo'llanma sifatida taqdim etilmoqda. Qo'qon xonligi tarixnavisligi shakllanishi 18 asr 2 yarmida boshlangan bo'lsa, asosan Norbotabiy Olimxon davrida shakllana boshlagan. Uning yuqori darajada rivojlanishi asosan Umarxon davri, ya'ni 19 asr 1 yarmidan boshlangan. Kuzatishimiz mumkinki, barcha Qo'qon xonligi tarixiga oid manbalarni aksariyati musulmon tarixnavislik an'analarini davom ettirishgan. Ya'ni boshlanishda Muhammad alayhissalomga na'at bilan boshlangan. Ba'zi manbalar aynan o'sha Muhammad alayhissalomdan yoki ba'zi manbalar Odam alayhissalomdan boshlanganligini ko'rishimiz mumkin. Ba'zi manbalar esa aynan o'sha voqea yoki tarixiy shaxsni taxtga o'tirgan vaqtdan boshlab boshlanganligini, yozila boshlanganligini ko'rishimiz mumkin. Qo'qon xonligi tarixiga oid manbalarni biz davriy jihatdan ikki guruhga ajratish mumkin. Birinchi davri aynan xonlik davrida yozilgan manbalar. Ikkinchi guruh manbalari xonlik tugatilgandan keyin, ya'ni Rossiya imperiyasi Qo'qon xonligini bosib olgandan so'ng yozilgan manbalar bo'lishi mumkin. Qo'qon xonligi davrida yozilgan manbalar 20 dan ortiq hisoblanadi. Qo'qon xonligi tugatilgandan keyingi yozilgan manbalar asosan 15 tiga yaqin hisoblanadi. Biz ko'rishimiz mumkinki, aynan mana shu Qo'qon xonligi davrida yozilgan manbalarni aksariyati o'sha tarixiy voqea hodisalarni o'z ko'zi bilan ko'rgan, mualliflarni o'zi ishtirok etgan holatlarni ko'rishimiz mumkin. Bu manbalar juda ham O'zbekiston tarixini, ayniqsa Qo'qon xonligi tarixini yozilishda juda muhim hisoblanadi. Yana shuni aytish kerakki, Qo'qon xonligi manbalarida ma'lum bir hukmdorlarga atab yozilgan manbalar mavjud. Jumladan misol uchun Umarxonga atab yozilgan asarlar bor. Jumladan o'sha Fazli Namangoniyni Umarnoma asari yoki bo'lmasa Amirnoma asarlarini ko'rishimiz mumkin. Shuning yoki boshqa Muhammad Alixonga bag'ishlab yozilgan asarlardan biri bu Uvaysiyni voqeati Muhammadxon asari hisoblanadi. Xudoyorxonga atab yozilgan asarlardan misol uchun ko'rishimiz mumkinki, o'sha Mutribmi Zafarnomai Xudoyorxoniy asari yoki Mulla Shamsiddin Shavqiyni Jangnomai Xudoyorxoniy asari aynan Xudoyorxonga atab yozilgan asarlar. Bundan tashqari yana biz ko'rishimiz mumkin Qo'qon xonligidagi davlat arboblariga yoki harbiy sarkardalarga atalgan asarlar ham bor. Jumladan bu Muhammad Yunusjon Shig'ovulni Tarixi Amri Aliqul Amr Lashkari asari yoki Beknazarni Aliqul Amr Lashkari Jangnomasi asari yoki Muhammad Yoqubbek o'sha Qo'qon sarkardalaridan biri bo'lgan Muhammad Yoqubbekni Yoqubbekka atalgan asarlardan biri bu Muhammad Umar Marg'iloniyni Badavlatnoma asarini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, erkak tarixchilar qatorida ayol tarixchilarni ham Qo'qon xonligida kuzatishimiz mumkin. Jumladan o'sha Uvaysiyni voqeati Muhammadxon asarini keltirishimiz mumkin yoki bo'lmasa Dilshodi Barnoni Tarixi muhojiron asarini ko'rishimiz. Bu o'sha ayol tarixchilar tomonidan yozilgan asarlar hisoblanadi. Bu tarixiy manbalarni ba'zilari hali yuqorida aytib o'tganimizdek asosan Qo'qon hukmdorlarini nasabini Amir Temurga borib taqagan asarlar ham bor. Jumladan o'sha Abdukarim Fazli Namangoniyni Umarnoma asarida aynan o'sha
در بیان نسل و اولاد تیمورخان سلطانخان دب نامنادگن بولم بار بنده هم اوشه عمو تیمور گه بار تقید اونده ایسه آلتن بیشیگ افسانه سنو قیت کلتر میده باشقه اصلا جمده در اکمال خان دوره خوقندین یا که باشقه انجمت دوارخ خدایر خان زادان انجمت دوارخ اصلاره ده آلتن بیشیگ افسانه سنو کلتر لده شنو دیک منه شو منبالرنه بس ko'rishimiz mumkinki, tarixiy voqea hodisalarni bevosita bir-biridan ko'chirgan holatdagi ko'rinishlar ham mavjud. Misol uchun o'sha Hamid Hakim Xon To'rani mutlaq tavori asari oldingi tarixiy asarlardan ko'chirgan holatdan berilgan. Yoki Mirzo Qalandar Isfaragiyni Shohnomoyi Nusrat Payom asari asosan Fazliy Namangoniyni Umarnoma asaridan ko'chirilgan holatlarni berilganini ko'rishimiz mumkin. Bir-birini davom ettirib, bir-birini to'ldirib yoki voqea hodisalarini o'zgartirish holatlari ham bor. Bu asarlarning ko'pchiligi nazmiy asarda ham nasriy asar hisoblanadi. Jumladan o'sha Voqiyati Muhammadxon asari yoki bo'lmasa Fazliy Namangoniy majmuati shoiron asari yoki bo'lmasa o'sha Akmal Xo'qandiyni Amirnoma asarlari asosan she'riy tarzda yozilgan, ya'ni nazmiy asarlar, adabiy asarlar hisoblanadi. Undan tashqari yana ko'rishimiz mumkin o'sha Mulla Shamsiddin Shavqiyni o'sha Jamoil Havodis asari, Riyozul Muslimin asarlari she'riy tarzda yozilgan, yoki pandnoma asarlar. Va shuningdek Muhammad Umidiy Marg'iloniyni o'sha Maktubchay xon asari, Xudoyxonga atalgan asar ham she'riy tarzda yozilgan. Qo'qonlik adiblardan Fazliy Farg'oniyning tarixiy asarlaridan biri Umarnomadir. Fazliy Qo'qon xoni Umarxon saroyida Malik ush-shuvoro unvoniga ega bo'lib, o'z she'rlaridan devon tuzgan yirik shoir va mashhur Majmuat ush-shuvoro tazkirasining muallifidir. Mana shu inson Umarnoma degan asar yozgan. Va bu asarni Qo'qon xoni Amir Umarxonga bag'ishlagan. Va bu asarda Fazliy Namangoniy ko'pchilik aytadiki, unchalik Amir Umarxonga ma'qul kelmagan, shuning uchun bu ko'p tarqalmagan, qayta-qayta ko'chirilmagan degan fikrlarni yozishadi. Sababi bu Fazliy Namangoniy oltin beshik voqeasiga e'tibor bermagan, uni tilga olmagan deyiladi. Shuning uchun Umarxon unchalik uni yoqtirmagan, unga ko'p iltifot qilmagan deyiladi. Lekin nima bo'lganda ham bu asarda Qo'qon xonligini tashkil topishi, avvalgi xonlar, undan keyin Umarxonni shijoati, uni mamlakatni kengaytirish, mamlakatni obod qilish, boshqa mamlakatlar bilan do'stona aloqalarni o'rnatish, qishloq xo'jaligi ham, boshqa hunarmandchilik, adabiyot, san'at, madaniyat juda ham rivojlanganligini faxr bilan yozib, o'shani jannat makon deb ta'riflab yozgan va Umarnoma deb atagan. Umarnoma asarida Qo'qon xonligining oldingi hukmdorlari haqida juda kam ma'lumot berilgan. Kitob asosan Umarxon davriga bag'ishlangan. Bu asarda Umarxonni buyrug'i bilan yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Va ikkinchi bir asari bu Majmuai Shoiron deb nomlanadi. Aynan Abdukarim Fazliy Namangoniy saroyda Malikush-shuoro darajasiga erishgan va uning she'rlari o'sha Umarxon tomonidan e'tirof etilgan, hatto u Amiri tahallusi bilan she'rlar yozgan Umarxon aynan Fazliy Namangoniyning she'rlariga muhammas bo'ylaganligini ham ko'rishimiz mumkin. Yaqin 450 ga yaqin Qo'qon xonligidagi shoirlar yoki Qo'qon xonligidan tashqarida bo'lgan shoirlar haqidagi ma'lumotlar ham shu asarda keltiriladi. Fazliy Namangoniy keyinchalik o'sha Umarxon vafotidan so'ng Namanganga qaytib ketadi va Namangandagi Anozor mahallasida vafot etadi. Va u uning asarlarini o'rgangan, u bilan safdosh bo'lgan o'sha Mirzo Qalandar Mushrifni ham ko'rishimiz mumkin va ular birgalikda ijod qilishgan. Ham she'riy jihatdan, ham birgalikda tarixiy asarda yozishda ham bir-biri bilan maslahatlashgan. Ayniqsa o'sha Fazliy Namangoniy asarlarini o'rgangan mutaxassislarni ko'rishimiz mumkin. Jumladan o'sha Ergashali Shodiyev
tojikistonlik olimlar ishlarida ham Fazliddin Namangoniy va Xo'jand shoirlari deb nomlangan kitobi nashr qilingan va keyinchalik masalan yaqindagina tarix fanlari doktori Mahmud Hasaniy tomonidan Majmuat Shoiron asari o'zbek tiliga tarjima qilindi va nashr etildi. Umar nomi asari bugungi kunda yagona nusxada Rossiya Fanlar Akademiyasini Sharq qo'lyozmalar institutida saqlanadi. Haqiqatda nihoyatda chiroyli, juda go'zal husni xatda yozilgan Umar nomi asarini men o'zim o'sha Sankt-Peterburgga borib, bu asarni bir varaqlab ko'rganimda birinchi o'sha dastlabki sahifalarida chiroyli bezaklar bilan, oltin suvi bilan yuritilgan bezaklar bilan bezatilganligini ham ko'rib, haqiqatda bu davrda nafaqat kitob asar yaratish, bir kitob yozish, asar yozishdan tashqari hunarmandchilikni o'sha bir turi kitobat ishini bir ma'lum bosqichda o'ziga xos darajada rivojlanganligini, o'ziga xos darajada yangi bosqichga ko'tarilganligini ham anglatadi bu asar. Bu asarni o'zi demak Umar nomi deb aytayapmiz. Umar nomani bu kitobni yon tarafiga Zafarnomai Umarxon deb yozilgan. Chiroyli. Buni olimlarimiz ham Zafarnomai Umarxon deb aytishadi, ham Umarnoma deb aytishadi. Umuman olganda dastlab shu Umarxonni taklifi, tashabbusi bilan nazmda, nazmiy uslubda yozilgan asarlardan birisi. Eng qizig'i o'sha dastlabki Qo'qon xonlari Qo'qon xonligini asoschisi hisoblangan Shohruxxondan Umarxongacha bo'lgan hukmdorlarni faoliyatiga qisqa-qisqa to'xtalib, ularni o'sha hukmdorlikka kelishiga oid bo'lgan ma'lumotlarni bayon qilishlik bilan boshlanadi. Eng qizig'i yana bittasi Qo'qon xonlarining shajarasi bevosita aynan Shohruxbeyni shajarasini Amur Temurga bog'langan jihatlar bor. Darbayoni nasli va avlodi Temurxon Sohibqiron degan sarlavha bilan boshlaydi, nom bilan boshlaydi. Demak, aynan shu Shohruxxonni bevosita Amur Temur avlodi sifatida ko'rsatishga Fazliddin Namangoniy harakat qilgan. Lekin Oltin Beshikxon haqida biror bir ma'lumot yo'q. Oltin Beshikxon orqali bog'lamaydi. To'g'ridan to'g'ri o'sha Zahiriddin Muhammad Bobur hamda Amur Temurga bog'lash holati bor. Lekin Oltin Beshik rivoyat haqida biror bir qaydlarni kiritmagan. Shu jihatdan bo'lsa kerak, olimlarimiz ham aytishadi. Fazliddin Namangoniyning bu asari Umarxonga aynan shu Oltin Beshik rivoyati, Oltin Beshik voqeasiga e'tibor bermaganligi uchun yoki bo'lmasa Fazliddin Namangoniy Oltin Beshikxon haqida qayd etmaganligi uchun bu Umarxonga yoqmagan, shuning uchun Umarxon o'sha davrdagi yirik olimlardan birisi Mirzo Qalandar Mushrif Isfaragiyga Qo'qon xonligi tarixiga oid bo'lgan nasr uslubida boshqa bir asar yozishligini taklif qilganligi haqida fikrlarni ilgari surishadi. Albatta bunda ham haqiqat bor. Haqiqatda Mirzo Qalandar Mushrif Shohnomai Nusrat Poyon degan asarni keyin 1821-yilda yozishga kirishib, bu asarni yozib tugatgan. Haqiqatdan nasriy uslubda yaratilgan bu juda qiziq ma'lumotlarga boy asar, hattoki Xiva xonligi bilan juda muhim aloqalarni o'rnatilganligi bilan dastlab bu asarni o'sha kirish qismida Muhammad Rahimxon bilan Umarxon o'rtasidagi munosabatlarni bayon qilinishligi bilan qayd etilishligi bilan bu asarni yozilganligini ko'rish mumkin. Qo'qon tarixi bayon etilgan yana bir nodir asar Dilshod Barno qalamiga mansub Tarixi Muhojiron, ya'ni muhojirlar tarixidir. Tarixi Muhojiron asarini muallifi o'sha o'zi yoshligida O'ratepada yashab turgan vaqtida 1816-yilda Umarxon O'ratepani Qo'qon tarkibiga kiritish uchun, bosib olish uchun harakat qiladi, harbiy harakat olib boradi va O'ratepadagi
o'sha harbiy jarayonlar va O'ratepadagi voqealar ortidan O'ratepa aholisini Qo'qonga ko'chirib olib kelib, undan keyin hozirgi Andijondagi Shahrixonga joylashtirganligiga oid bo'lgan ma'lumotlar juda qiziq. Aynan mana shu Shahrixonni Umarxonni barpo qilganligi va u yerda asosan O'ratepadan, Xo'janddan, boshqa hududlardan ko'chirib keltirilgan aholini Shahrixonga joylashtirilganligiga oid bo'lgan ma'lumotlar bu tarixi muhojironda keltiriladi. Bundan tashqari tarixi muhojiron asarida Dilshodi Borni o'sha davrdagi ayol shoiralarni qayd etadiki, bu davrda ya'ni 19. asrning boshida ayollarimiz, ya'ni o'zbek ayollari faol ijod bilan band bo'lganligini, ijod qilganligini, ular jamiyatdan hech qachon ortda qolmaganligini ifodalaydigan, uni masalan bugun biz ko'rsatib berishimiz, tahlil qilib berishimiz mumkin bo'lgan ma'lumotlarni qayd etib keltiradi. Hattoki men bir e'tibor qaratgan jihatlarim bo'ldi. Dilshodi Barnoning zakovati, zukkoligi o'sha davrdagi ayollar hatto bu oldingi o'tmishdagi qadimgi davrlardagi faylasuflargacha, olimlargacha yaxshi xabardor bo'lganligini qayd etadi. Demak, bu ham ayollarimizning bu davrda o'qimishli, zakovatli bo'lganligini ko'rsatadigan ma'lumot hisoblanadi. Dilshodi Barnoning Tarix muhojiron asari 1816-yilda Amir Umarxonni o'sha O'ratepaga yurishi u yerdagi voqea hodisalar haqidagi ma'lumotlarni beradi. Dilshodi Barno o'sha O'ratepada tug'ilganligi va u yerda unga bo'lgan voqea hodisalarni o'z ko'zi bilan ko'rganligi haqidagi ma'lumotlar keltiriladi. Bu haqda o'sha payt tojikistonlik olim akademik tarix fanlari doktori Ahron Muxtorovni o'sha tarix muhojiron ya'ni Dilshodi Barnoni hayoti faoliyati bilan bog'liq bo'lgan ishlarida ko'rishimiz mumkin. Jumladan o'sha O'ratepa shahriga oid kitobida bu haqda ma'lumotlar keltirilgan. Shuningdek, Mahbuba Qodirovani o'sha Nodira begim hayoti bilan bog'liq bo'lgan manbalarni ham ko'rishimiz mumkin. Ular orasida Dilshodi Barnoni o'sha tarix muhojiron asari haqidagi ma'lumotlar keltirilgan. Shavqiy qalamiga mansub Jome ul Havodis asarlari ham Xudoyorxon davridagi ijtimoiy siyosiy voqealarni, turli tabaqa vakillarining o'zaro munosabatlarini o'rganishda muhim ahamiyatga ega. Keyingi davrlarda, jumladan o'sha Mulla Shamsiddin Shavqiyni Jome ul Havodis asari haqida gapirib o'tish mumkin. Bu o'sha Qo'qon xoni Xudoyorxonni taxtga chiqishi va uning qaynatasi Musulmonqul bilan bo'lgan jarayonlar, voqea hodisalar shu manbada keltiriladi. Keyinchalik esa o'sha biz bilgan o'sha tarixdagi Qipchoqlar qirg'ini nomi bilan mashhur bo'lgan voqea hodisa ham aynan Jome ul Havodis asarida keltiriladi. Ko'pgina tarixchilar bu asarni Jaynamoy Xudoyorxoniy bilan boshqa asar deb yozishadi, lekin aslida biz solishtirish jarayonida qiyosiy tahlil qilganimizda Jaynamoy Xudoyorxoniy bilan Jome ul Havodis asari bitta asar ekanligi isbotlandi. Mulla Shamsiddin Shavqiy Qo'qonda saroyda 14 yil xizmat qilgan va u ko'rgan bilgan voqea hodisalarni yozib qoldirgan. Shuningdek, Mulla Shamsiddin Shavqiy o'sha Rossiya imperiyasi qo'shinlari Farg'ona vodiysiga bosirib kirganligi haqidagi voqea hodisalarni Tarixi Shavqiy asarida yozib qoldirgan. Bu asar shu paytgacha topilmagan edi va o'tgan 2016-yilda bu asar topildi va mana shu asarda Qo'qon xonligi hududiga kirib kelgan Rossiya imperiyasini faoliyati, urushlar, janglar, strategiyasi haqida ma'lumotlar. Shuningdek, Qo'qon, Marg'ilon, Andijon va Namangan shaharlarini bosib olish jarayonlari va bu Qo'qon xonligini bosib olishdagi asosiy sababchilar kimlar? Bu haqdagi ma'lumotlar mana shu Tarixi Shavqiy asarida keltirib o'tiladi. Qo'qon xonligida hokimiyat uchun olib borilgan bu qonli urushlar, toju taxt talashlari, beboshliklarning jabrini xalq tortar edi. Bunday jang-jadallar xalqni bezdirgan, tinkasini quritgan edi. Jome ul Havodisda shoir fuqaro uchun ofat bo'lgan urushlarning kulfatlarini istirob bilan tasvirlagan.
Mulla Shamsiddin Shavqiyni bir necha asarlari bor. Bu asarlarni o'rgangan o'sha paytdagi Rossiya imperiyasini tarixchilardan biri bo'lgan Nalifkin ham foydalangan o'zini o'sha Qo'qon xonligini qisqacha tarixi deb nomlangan asarida bu haqda ma'lumotlar keltiradi. Lekin ko'rishimiz mumkin bu Shavqiyni yana bir topilmagan asari bor. Aynan Xudoyorxon tomonidan buyruq asosida, Xudoyorxon buyruq asosida yozilgan Shohnoma asari haqidagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Shohnoma asarini boshqa Qo'qon xonligi manbalardan farqli jihati shuki, aynan bu asarda o'sha Shohruxbek, ya'ni Qo'qon xonligi asosi hisoblangan Shohruxbek davrigacha bo'lgan tarixiy voqealarni juda mukammal yozilganligi bilan ajralib turibdi deb yozadi. Lekin afsuski bu asar bizgacha yetib kelganligi haqida ma'lumotlar yo'q. Qo'qonlik Muhammad Hakimxon To'raning Muntaxab ut-Tavorix, ya'ni saylangan tarixlar asari ma'lumotlarga boyligi jihatidan ham alohida ajralib turadi. Asar umumjahon tarixiga bag'ishlangan bo'lib, unda odam va olam yaratilishidan boshlab 19. asrning o'rtalarigacha bo'lgan voqealar bayon etilgan. Muntaxab ut-Tavorixning so'nggi 3 mavzusi: Buxoro mang'itlari tarixi, Qo'qonda hukm surgan minglar sulolasi o'tmishi va adibning sayohat kundaliklariga bag'ishlangan. 1844 yilda yozilgan yana bir asar bor. Bu Muhammad Hakimxon To'raning Muntaxab ut-Tavorix asari hisoblanadi. Bu asar bevosita Muhammadxonning tengdoshi hamda Qo'qonxon Norbitabegining nabirasi Muhammad Hakimxon tomonidan yozilgan. Bu asarda ko'rishimiz mumkinki, dastlab o'sha Muhammadxon Umarxon vafot etgandan so'ng Muhammadxon taxtga chiqishi va taxt uchun kurashda aynan Muhammad Hakimxon To'ra ham qatnashganligini ko'rishimiz mumkin. Keyinchalik uni Namangan bekligidagi markaz hisoblangan To'raqo'rg'onga hokim qilib jo'natadi. Keyinchalik esa uni qaytarib hajga ketishga ruxsat beradi. Muhammad Hakimxon To'ra Rossiya orqali Rossiyaning bir necha shaharlari Shamay, Astraxan, Orenburg va Kavkaz orqali Turkiyaga, Turkiyadan Arabistonga boradi va Eron orqali Buxoro amirligiga, Shahrisabzga qaytib keladi va o'zi safar davomida ko'rgan kechirganlarini bu Muntaxab ut-Tavorix asarida keltiradi. Muntaxab ut-Tavorix asari 2 qismdan iborat asosan. Demak, birinchi qism aynan Muhammad Hakimxon To'raning safar kundaligi hisoblangan bo'lsa, ikkinchi qism esa Buxoro, Xiva, Qo'qon xonligiga oid voqea hodisalarni bayoni keltirilgan. Va mana shu Muhammad Hakimxon To'raning asari juda fors va turkiy tilga tarjima qilingan. Ko'plab turkiy tillarda tarjima qilish bilan birga u kishini aynan mana shu hayoti davomida o'tkazgan yillari haqida ko'plab tadqiqotchilar o'zlarining ma'lumotlarini keltirishgan. Jumladan bilamizki, Xurshid Enver yoki Shodmon Vohidov, Temur Besimbek va boshqalar aynan Muhammad Hakimxon To'raning Muntaxab ut-Tavorix asari asosida Qo'qon xonligi tarixini yoritishgan. Aynan mana shu asarda Muhammad Hakimxon To'ra bevosita Muhammadxon shaxsiyatini yoritishda ba'zi bir tanqidiy nuqtai nazardan kuzatish kerak bo'ladi, chunki uni shaxsiy adovat holatlari ham bu yerda mavjud. Va undan keyingi jarayonda Muhammadxonni o'sha bilamizki o'ldirilishi 1842 yilda Buxoro amiri Naslixon tomonidan o'ldirilishi, uning onasi Nodira begimni o'ldirilishi, ukasi Sulton Mahmudni o'ldirilishidan so'ng bu yerga Ibrohim Hayolni o'sha Qo'qon hokimi qilib tayinlaydi. Lekin keyinchalik xalq qo'zg'olib Sheralixonni olib kelib xonlik taxtiga o'tkazishadi. Aynan Sheralixon davriga oid asarlardan yuqorida keltirib turgan Shohnomai Devon Andalib asarida uning urushlari, jarayonlari, hatto Qo'qon shahrini devor bilan o'rab olish jarayonlari haqida ma'lumotlar keltirilgan. 19. asrda Qo'qon xonligida tarixnavislik sezilarli ravishda o'sgan. Buni o'nlab yangi kitoblar yozilganligidan ham bilsa bo'ladi. Mazkur asarlarning asosiy qismi nasrda, qolganlari esa she'riy yo'lda yozilgan. Bu Qo'qonlik tarixchilarning adabiyotni yaxshi bilibgina qolmay,
o'zlari ham she'riyatda qalam tebratganliklarini ko'rsatadi. Dasturimizni shu yerda to'xtatamiz. Ko'rsatuvimizning keyingi soni ham Qo'qon xonligi tarixiga oid asarlarga bag'ishlanadi.